Hormang, usta. Barodim. Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Boshlang'ingiz xayrli bo'laversin. Yana Xudo xohlasa, bugun 2026-yil 27-iyun kalenda bugungi tandirimiz nasib etsa. Kim shunday zakaz tandirlarga ko'z aytaverasizlar. Tandirimizni shu no'lidan shu bitta yernachali qo'yib boramiz. Non tandirlarni yoqqan yernachali. Bir like bosib so'rab o'tirganlarga borib qo'yasizlar. Nomerlar pastda qoldiramiz. Tandirimiz o'zi sifatli, shundan simboylaymiz. Mahkam bo'lishi uchun. Yine Xudo xohlasa, ko'rishlardan davarakini tashlab qo'ydik yine. Yine Muratjon usta. Yine Juma Muratni xonadonina tandir quryapmiz. Shu nonni eldarkalarni ko'rjak bo'lsa, sifatlisini ko'rjak bo'lsa, gap so'rab ko'raversiz yine. Abunachilar, yana kavchimizdan pishirib boshladik. Bilmaganlar yana ko'rib o'rganaveradi Xudo xohlasa. Hemen ayımızı koyup koyarız. Yine abunachilar, Xudo xohlasa kavchimizni yopishtirib, simlarni sim boylashga ahamiyat etinglar. Yine. Og'izlaridan zo't beramiz Xudo xohlasa. O'ti ham turibdi. Atgan chatlan yeri yo'q. Mashinamiz ham atizning ichida turibdi soyada. Abunachilar, Xudo xohlasa tandirimizdan mag'zini zo't qoldik yana. Akartirib, so'g'ini zayfati buramiz. Bundan keyin ham yana bir video qo'yib beramiz. Bir like bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab. Zamonaviy usta, Muratjon usta. Xudo xohlasa Xorazm Qoraqalpog'iston xalq ustasi bo'ladi inshaalloh. Legenda. Yana shu nomerlarimizda bo'lamiz. Ish usta like bosinglar. Like kamiga tutdi dedilar. Usta nechani bosdilar? 1000 assalam bobo bizlar. Tandirimiz akardi. Atgan chatdan narsasi yo'q, Xudo xohlasa. Bir yandan qo'yib boramiz. Hormang, usta. Hali bor, yaxshimisiz? Yana so'g'in ham o'tiribmiz, Xudo xohlasa ajoyib deb. Qarang atib. Obunachilar, yana Xudo xohlasa tandirimizni so'g'in bitdi. Ko'rib baho beraverasiz. Operator ishlarni ko'rsatib bering yana. Yarilgan, atgan, chatgan narsasi yo'q. Aylanib ko'rsatib, aylanib mana tandirni ko'rsatib.